Selamun aleyküm hürmetli dostlar. Bugünkü video roligimizden açık görüp durgan binaların, yani iki kavat binamızın kanakangi halatta bitişi ve nemeler işletilişini, asasi işleyen materiallerini görüp çıkarmız. Honaları kanakangi tarikipte təşkil topgan. Şöyle hakkında gebleşemiz. Dağıldın ki videomuz başlayış dağıldın. Eğer kanalımız birinci metri güzeldiyken bu sırayın. Obuna tugmasini bosib qo'yinglar, podpisatsiya tugmasini va like bosish ham albatta eslaringdan chiqmasin. Demak, boshladik video roligimizda. Hozir men fundamentni qanaqangi holatda bo'lishini ko'rsatib o'taman. Mana ko'rib turibsizlar, fundamentimiz qanaqangi holatda quyilgan. Endi pastki qismi, padushka qismini chizmadim, padushka qismi ham bo'ladi. Patishkamiz eni 1 metr bo'ladi. Balandligi 30 santimetr hisoblanadi. Endi bu mana shu ko'rib turgan patishkalarning bu tarafdagi uzunligi hozir mana ko'rsataman. Bu taraf uzunligi mana eng chekka qismidan chekka qismigacha bo'lgan masofamiz 10 metr 20 santimetr. Bu tarafdan eng chekkasigacha bo'lgan masofa 13 metre 20 santimetrini tashkil qiladi. Ya'ni 130 metr kvadratdan ozgina oshiqroq joyga loyihalanayotgan bino. Bizda fundamentimizni balandligi 60 santimetr, eni 50 santimetr qilib fundament qo'yamiz. 45 santimetr qo'yishimiz ham mumkin. Agar apalofga o'rnatishda muammo bo'lmaydi desalaring 45 santimetr qilib apalofga o'rnatib enini quysalaring ham bo'laveradi. Demak, biz fundamentimiz ya'ni padishka qismimizga ishlatiladigan armaturamiz to'r qator ishlatamiz pastki qismiga. Keyin unga 240 metr 12 li armatura ishlatishimiz mumkin bo'ladi. metr kub beton ishlatiladi padishka qismimizni o'ziga. Mana shu binoimiz uchun. Keyin fundamentga o'tadigan bo'lsak, mana shu ko'rib turgan fundamentlaringa balandligi 60 santimetr, eni 50 santimetr bo'ladigan bo'lsa, biz faqat tepa qismiga tashlaymiz armaturani. 120 metr armatura ishlatiladi, tepa qismiga ikki qator tashlanadi. Çünkü pastki qismida fundamentda, ya'ni padishka qismimizda to'r qator armaturamiz bor. Buni pastki qismiga tashlashimiz shart emas, tepa qismiga tashlasak bo'ladi ikki qavat bino bo'lganligi uchun. Endi ikki qavat bino bo'lganda ham plita tashalmas ekan, o'shaning hisobiga biz ikki qator tevasini o'ziga tashlashimiz mumkin bo'ladi. Endi u tevasiga tashlaydigan armaturamiz ham 12 li armatura tashlaymiz. Keyin bu fundament qismimizga 18 kuba beton ishlatilyapti mana shu holatda bo'lishi uchun. Endi keyingi qavat, ya'ni birinchi qavatda qanaqangi xonalardan tashkil topgan shularni ko'rib chiqamiz. Mana birinchi qavatimizni ko'rib turibsizlar, qanaqangi xonalardan tashkil topganini hozir tushuntirib o'taman. Ya'ni albatta bizning kirish qismimiz bu tarafda, hozir uni ham ko'rsataman. Mana ko'rib turibsizlar, dorizxona albatta bor. Dorizxonani yoniga yana bitta kichkina eshik qilamiz hozir. Video tayyorlab qo'ya deb, ularni hali chizib o'tirishga nima qilaman. Buni ustida dorizxonamiz bor, ya'ni dorizxonaning ustida ayvon bo'lib berkitiladi. Mana shu joydan kirilgandan keyin asosiy kirish qismi bu tarafda. Mana ko'rib turibsizlar, oldida kichkina landshaft uchun ishlaydigan joyimiz bor. Landshaft hali to'liq tugatganim yo'q. Landshaft qismini ham ishlaymiz xudo xolasa. Battan kirgandan keyin mana bizning kichkina tamburchamiz bor. Tamburimiz bilasizlar vazifasi qanaqangiligini oldingi video roliklarda ham aytib o'tganman. Agar tushunmaganlar bo'lsa, bemalol o'sha video roliklarni ko'rib tushunib olishlari mumkin bo'ladi. Bizda o'ng tarafda mana tamburdan kirishimizga
mehmonxona joylashtirdik. Mehmonxonamizni endi tamburni ichiga qo'yganimiz sababi ichki muhitda, ya'ni ichkaridagi holatda kelayotgan mehmonlar ko'rmasligi uchun mana shu holatda qilib loyihalab qo'ydik. Endi demak, bizda bo'lyapti mehmonxonamiz uzunligi 6 metrga 360 tashkil qilyapti. Ya'ni bizda mana uzun tarafi, mana uzun tarafi 6 metr. Bu tarafımız 360 metre, 360 hisoblanadi, 3 metre 60 santimetre hisoblanadi. Keyin bizda bu tarafta yana xonamiz turibdi. Mana ko'rib turibsizlar. Bu tamburdan o'tgandan keyin, mana tamburdan chiqqandan keyin bitta xonamiz joylashtirilyapti. Bu xonamiz bizda bir kishilik yotoqxona qilib foydalanishimiz ham mumkin yoki ofis sifatida foydalansak ham bo'laveradi birinchi qavat uchun. Buni razmeri 360 ga 380 bo'lyapti. Ya'ni bu tarafimiz bizda 360, mana bu tarafimiz 3 metr 80 santimetr. 360 ga 380 santimetr bo'lyapti. Keyin bizda mana bu bo'sh turgan joyni ko'rib turibsizlar. Bu yerda biz loyihalayapmiz nimani? İkinci qavatga chiqish uchun zinani loyihalaymiz. Bu zinamizni razmeri, zina uchun tashalgan joyimiz razmeri 240 ga, mana bu taraf 240 ga 4 metr joyini tashab o'tkazyapmiz biz zinamiz uchun. 240 ga 4 metr joy zina uchun tashalayapti. Keyin bu tarafta mana bizning sanuzelimiz joylashtirilgan. Sanuzelimiz razmeri 1.60 ga 1.60 ga bu taraf mana 1.60 ga 3.60 hisoblanyapti. Birinchi qavatda sanuzelimiz joylashtirilgan. 1.60 ga 3.60 santimetr. Keyin kelganimizda mana bu tarafta bizda ovqatlanish uchun zal qilinyapti. Mana shu joy, mana katta ochiq joy ovqatlanish, ya'ni umumiy ovqatlanish joyi. Hamma kela ovqatlanishi mumkin bo'ladi. Bu ovqatlanadigan razmerimiz, xonamiz razmeri 360 ga 380 bo'lyapti. Ya'ni bu tarafimiz bizda 380, mana devorgacha bo'lgan masofa, bag'i 360 santimetr joy tashalyapti ovqatlanish xonasi uchun. Pas bu tarafta eng chekkada xonamiz bizda oshxona vazifasini bajaryapti. Oshxonamiz bizda oshxonamiz razmeri 360 ga 4.20 bo'lyapti. Ya'ni bu tarafimiz bizda 360, bu uzunligi bo'lsa 4.20 santimetr bo'lyapti. Oshxonani nima uchun bu yerga joylashtirganimiz sababi, birinchidan orqa tomonda hovlimiz bor, ya'ni hovli qismimiz. Keyin bu ko'rib turibsizlar, orqa oshxonani yon tomonida sanuzelimiz joylashgan, ya'ni kanalizatsiya, suv, hamma tizimlarni bitta joydan bog'lash maqsadida oshxona bilan sanuzelni bitta joyga joylashimizdek maqsadga muvofiq bo'ladi. Va uzun koridordan kirganimizdan keyin koridorimiz uzunligi 10 metrga 1.60 bo'lyapti. Mana asosiy kirish qismidan kirgandan keyin to'g'ri koridor va orqa hovliga o'tish uchun yana bitta eshik qo'yiladi. Eshikdan keyin bizda kichkinagina ayvonchamiz qolyapti. Mana ko'rib turibsizlar. Ayvonchamiz razmeri 6 metrga 2 metr 40 santimetr bo'lyapti. Xuddi shu ayvonchamiz bizda qolinyapti. Endi biz ikkinchi qavatni ko'rib chiqamiz, qanaqangi xonalardan tashkil topgani. Undan oldin bo'lsa bunga qanaqangi materiallar ishlatilganligini aytib o'taman. Ya'ni g'isht bilan armaturamiz qatlarga ishlatilishi mumkin. Demak, bizda ishlatishimiz mumkin bo'lgan g'ishimiz birinchi qavatda fonni общий devori uchun bizda 27 ming dona g'isht ketyapti. Mana shu binomiz birinchi qavati uchun. Endi bizda armatura ishlatiladigan joyimiz bizda mana ko'rib turibsizlar. Mana shu joy va mana bu joyga qo'ysak bo'ladi armaturani. Va bu joyda kolonna.
kolonna qismlarimiz asosan 9 ta joyga biz kolonna qo'yyapmiz. 9 ta joyga qo'yayotganimiz kam emas, chunki bemalol qanoatlantiradi 9 ta joyga qo'ysak. Ya'ni biz ishlatayotgan joylar mana bu joy, mana chekkada bu joy va mana bu joy. Keyin bizda manet armatura ishlatayotgan to'r qator armatura ishlatamiz. Mana bu sistemani bir-birini bog'lashi uchun mana bu joyda mana kolonnamiz. Mana shu joyda biz kolonnalar ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Hammasiga bizda devor balandligimiz 3 metr va har bitta kolonna uchun biz 4 donadan 14'li armatura ishlatamiz kolonna qismlarimizga. Bularga 108 metr armatura ishlaydi. Ovshi 3 metr bo'lganligi uchun 9 dona kolonna uchun shunaqangi armatura ishlatamiz. Endi ikkinchi qavatda qanaqangi xonalar tashkil topganligini biz ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, ikkinchi qavatimiz ham pashti bir xil, birinchi qavat xonamiz bilan bir xil. Faqat ozgina o'zgartirish kiritilgan xonalarda. Mana ko'rib turibsizlar. Bizda ikkinchi qavatimizda mana bu joyda lestnitsamiz 10 bor, mana pastki qismi bilan bir xil holatda joylashtirilgan. Buni ustini ochib qo'yish esimdan chiqibdi. Ya'ni mana bu joyda 240 ga mana 4 metrli bizda lestnitsamiz o'rni bor edi, hali aytib o'tganimdek. Keyin lestnitsadan chiqqandan keyin mana chap tarafda mana ko'rib turibsizlar, bitta katta 2 kishilik yotoqxona qilganmiz. 2 kishilik yotoqxonamiz razmeri bizda 5 u 60 ga 3 u 60 ni tashkil qilyapti. Ya'ni uzun qismimiz bu tarafimiz 5 u 60, mana 5 u 60 ga 3 u 60 santimetr. 3 metr u 60 santimetr bo'lyapti. Mehmonxonamiz üstü hem 2 kişilik yatakhana sıfatında faydalanışımız mümkün. Yani 6 metreye bu tarafı. 3.60 idi ayeti butkanım. Haligin de ayeti buttum bunu. Sanüzelimizde hem ayeti buttum. 1.60 ge 3.60 böyle yaptı sanüzelimizi. Belendeki bu sanüzeliden pastteki sanüzel bilen üstüne üst joylaştırılı yaptı. O şey kanalizasyon meselesini hesapki olgan halette. Koridorimiz bizda 6 metrga 1.60, koridorimiz uzun, koridor uzunligi ya'ni 6 metr bo'ladigan bo'lsa, bu tarafi 1 metr 60 santimetrni tashkil qilyapti. Va bu xonamiz razmeri o'zgarmagan, o'sha pastdagi xona bilan bir xil. 4 metre 20 santimetrega 3 metre 60 santimetre hisoblanyapti. Ya'ni 4 metre 20 santimetre bu tarafı, 3 metre 60 santimetre ene bo'lyapti. Keyin bizda bu yana bitta bir kishilik yotoqxona. Bu xonamiz ham bir kishilik yotoqxona sifatida foydalanishimiz mumkin. Bu xonamiz 3 metre 60 santimetrega bu tarafı 4 metre bo'lyapti. 3 metre 80 santimetre bo'ladi bu tarafımız. Keyin balkonumuzu ko'rib turibsizlar. İkinci qavat uchun mo'ljallangan balkonumuzdan xuddi o'sha pastdagi ayvoncha bilan bir xil balkon sifatida foydalansak bo'laveradi. Bu nimamizni binoyimizni ishlatiladigan materiallari endi ikkinchi qavatimiz uchun yana o'sha xuddi bir xilda g'ish ketyapti, ya'ni hech qancha farq qilmayapti. 26 mingda g'ish ketyapti ikkinchi qavatimizga. Kolonnalarimiz o'sha 9 ta kolonna chiqaveradi. Bino balandligi ham, mana qavat balandligimiz, ikkinchi qavatda balandligi 3 metr bo'lganligi uchun unga ham bir xil pastdagi bilan bir xil 108 metr armatura ishlatilyapti har bitta kolonna uchun.
4 donadan 4 qatorlar ishlatilyapti va bitta narsani hisobga olishimiz kerak. 2-qavat bo'lganligi uchun biz o'sha armaturalarimizda razmerini 12'li armaturadan foydalansak bo'laveradi, bemalol qanoatlantiradi. Mana ko'rib turibsizlar, bu tarafdan asosiy kirish qismi bo'ladigan bo'lsa binoyimizda. İçki muhitte bemalol nima qilib zarur paytda tashqariga chiqish uchun orqa tarafdan mana kichkina ayvoncha bilan chiroyli qilib bu hovliga o'tishga joy qilib ajratib bo'ldi. Undan ham tashqari bu yerda uzun yo'layimiz bor. Bu yo'layimizdan ham bemalol tomonga o'tsak bo'ladi. Foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Endi landshaftini ishlashga hali vaqtimiz bo'lmadi. Hali ishlab mijozlarimizga bemalol ko'rsatishimiz mumkin. Video roliklarini kuzatib borayotganlar uchun hammalaringga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yish albatta eslaringdan chiqmasin. Hammalaringga rahmat.